Davron G'oyibov fojiasi, avtohalokat, ko'z yoshlar va nogahoniy o'lim. 7-oktyabr taniqli xonanda o'zbek rokenroli asoschisi Davron G'oyibovning tug'ilgan va vafot etgan kuni. Bundan bir yil avval bahor oyida u kutilmagan fojiaga yo'liqqan, og'ir jarohat olgan va yashashga umidi tobora so'nib borgan edi. Yomg'irli kunlardagi qo'ng'iroq. O'shanda 2022 yil aprel oyining yomg'irli kunida Davron G'oyibov Surxondaryodan ziyoratdan qaytayotgandi. Olis yo'ldagi ko'lmak tufaylimi yoki Cobalt'ning yosh haydovchisi tajribasizlik qildimi, avtomobil boshqaruvini yo'qotdi va sirpanib jarga ag'darilib tushdi. 100 metrcha pastga quladi. Yap-yangi Cobalt shunchalik pachoq bo'lgan, abjag'i chiqqandiki, salondagi odamlarni o'ldi deb xulosa qilish mumkin edi. Xayriyatki, Davron G'oyibov ham, haydovchi ham tirik chiqishdi. Bundan 2 daqiqa avval G'oyibov haydovchi yigitga dashnom berib, mashinani sekinroq haydashni so'ragan edi. G'izillab ketayotgan Cobalt bir sakradi-yu, Davron G'oyibov oyoqlarini yig'ishtirishga ulgurdi. Aks holda ular cho'rt uzilarmidi? Ikki ulon tirik qolgan bo'lsa-da, qo'shiqchi yopiq tan jarohati olgan, ammo buni hali o'zi bilmasdi. Haydovchi yigitga esa jin ham urmagan. Ulug'bek Hasanov shunday eslaydi. Ro'zaning oxirgi kunlari edi. Yomg'ir yog'ayotgandi. Soat kunduzgi 4-5 larda telefonim jiringladi. Davron ekan. Men avariyaga uchradim, jarlikka tushib ketdim dedi. Mashinani chiqarib olishibdi. Davron yo'lovchi taksida Qashqadaryoga kelayotgan ekan. Unga peshvoz chiqib kutib oldim. Davron beli og'riyotganini aytdi. Doktorga bordik. Vrach uning umurtqa pog'onasi singanini aytib, shifoxonaga yotqizish kerakligini tayinladi. Original asoschisi, betakror qo'shiqlar ijrochisi shu tariqa Qashqadaryoda qolib ketdi. Tunu kun mehnat qilgan, betakror ijod namunalarini yaratish istagi bilan yongan, musiqa yozmasi, qo'shiq kuylamasi halovatini yo'qotgan ijodkorning shifoxona to'shagida bel og'rig'iga bardosh berib yotganini tasavvur qiling. Ustiga ustak Davron G'oyibov uzoq yillardan buyon qand kasalini orttirib olgan edi. Umurtqa pog'onasi singani yetmagandek, goh hidi qo'llarining barmoqlari ishlamay qolardi. Nima bo'lganda ham avtohalokatdan so'ng do'sti Yunus Ergashev ta'kidlaganidek, u minusga qarab ketdi. To'g'ri, Davron G'oyibov butunlay yotib qolgani yo'q. Shifoxonadan bir necha marta ketib qoldi. Samarqandga, Xorazmga bordi, to'ylarda qatnashdi, ammo shifoxonaga qaytmasa, davolanmasa bo'lmasdi. Unga faqat do'stlari dalda berishdi. Yonidan jilmay qo'llaridan kelgancha yordam qo'lini cho'zishdi. Qarindoshlardan ham, Toshkentdagi shogirdlardan ham darak yo'q edi. Davron G'oyibov yig'lardi. Avvalo kuchli og'riqdan, qolaversa, o'zbek rok yulduzining ko'z yoshi to'kishiga yana bir mudhish sabab bor ediki, buni hozircha oshkor eta olmaymiz. Bora-bora shifoxona palatasida, mehmonxonada yakka o'zi qolishdan qo'rqadigan bo'ldi. O'pkasi to'lib yig'lardi. O'lgim kelyapti derdi. Uning bir buyragi ancha yillar muqaddam jarohlik yo'li bilan olib tashlangan, ikkinchisi ham qurib boshlagandi, qolaversa jigari pand berayotgandi. Ota vafoti va g'ussalar. Qarangki, birorta xorij musiqasini o'g'irlamagan, aniqrog'i plagiatga qo'l urmagan Davron G'oyibov birorta davlat mukofotini ham olmagan. Aksincha, musiqiy faoliyatining avval boshidan turli ta'ziqlar va taqiqlarga duchor bo'lgan. Otasi Rozmet G'oyibov paxta ishi va o'zbeklar ishi bo'yicha 63 yoshida fojiali vafot etgan. Bastakor va xonanda Akrom Ibadullayevning ta'kidlashicha, G'oyibov o'z joniga qasd qilmagan, balki o'ldirilgan. Bu haqda Akromga ustozi Davron G'oyibov aytib bergan. Qashqadaryo viloyati kompartiyasining birinchi kotibi bo'lgan Rozmet G'oyibovni hibsga olish uchun Gidlan va Ivanov ko'rsatmasiga ko'ra huquq posbonlari uning uyiga boradilar. Keyin esa G'oyibov qo'shni xonada tanasining 17 joyiga pichoq urilgan holatda topiladi. Mantiqan qaraganda ham o'zini o'ldirmoqchi bo'lgan inson 17 joyiga pichoq urarmidi? Bunga hol joni qolmaydi. Xo'sh, uyda tergovchilardan boshqa guvohlar bo'lganmi? Bo'lgan. G'oyibovning ayoli va qizi ham bor edi. Ammo qand kasali bilan og'rigani bois Yoqutjon opaning ko'zlari ko'rmasdi. Oila boshiga kulfatlar yog'ildi. O'g'illar hibsga olindi. Qiynoq qistovlardan so'ng qo'yib yuborildi. Davronga esa katta tuhmat uyushtirildi.
Aynı konsert berish arafasida uning qo'llariga kishan solindi. Davron G'oyipov bilan birga otalari katta lavozimlarda ishlagan ikki yigit ham qamaldi. Ajab zamonaga xos ov deyish mumkin edi buni. Sud hukmi o'qildi. Keyin esa Rossiyaning olis va sovuq o'lkasiga faqat Davron badarg'a qilindi. Umri bino bo'lib siyosatga aralashmagan, faqat san'atni, musiqani o'zining dunyosi deb bilgan Davron G'oyipov 8 yilga kesilgandi. U 5 yil panjara ortida bo'ldi. Boshqa mahbuslar qatori qahraton sovuqda eng og'ir yumushlarni ado etdi. Ammo qanchalik qiynalgani haqida keyinchalik so'ralganida bu haqda gapirishni istamadi. Noxush xotiralarni o'chirib tashlash kerak deb hisoblardi. Davronning ozodlikka chiqishiga rus qo'shiqchisi Alla Pugachyovaning yordami katta bo'ldi. U yosh qo'shiqchining mislsiz iqtidorini allaqachon ilg'agan edi. Pugachyova va G'oyipovning bir-biriga hurmat-ehtiromi shu qadar kuchli ediki, Alla Borisovna Davronning taklifi bilan Qashqadaryoga to'yga ham borgandi. Ozodlikka chiqqach, Davron G'oyipov originalini tiklamoqchi bo'ldi. Ammo guruh bu nima bu deb nomlandi. Yangi qo'shiqlar, ajoyib taronalar esa baribir original edi. Davron G'oyipov yana sahnaga chiqdi. Mudrab yotgan muxlislarni uyg'otdi. U hali hanuz mashhur, ayniqsa yoshlar orasida chinakam kumir edi. Shu bois bu nima bu filmiga taklif qilindi va so'z ustasi Obid Asomov bilan chiqib bosh qahramonni ijro etdi. Ammo ming afsuski, Davron G'oyipovning mehnati baribir qadr topmadi. U konsertlar berdi, katta sahnalarga chiqdi, biroq falon pismadon idoralarga chaqirilib, qo'shiqlarini tartibga solishi talab qilindi. Tohir Sodiqovning konserti kuni sahnaga chiqishini rosa kutgan edi, biroq kutilmaganda o'sha zamon odatiga muvofiq zabretga tushdi. Bir kun oldin xorij radiosiga intervyu bergani uchun: "Ko'zlaring, sevgi, nozima, eh uning qo'shiqlari naqadar jozibali, o'ynoq ohanglarga boy, ayniqsa gitara ovozi titratib yuboradi." Davron G'oyipov ko'p izlagan, kitob o'qigan, ayniqsa tarixni chuqur bilgan, 600 dan ziyod qo'shiq yaratishning o'zi bo'ladi mahir. Repertuarida Zokirjon Furqat g'azalidan tortib Abdulloyev she'riga bastalangan qo'shiqlar ham bor edi. Davron G'oyipov boshqa ijod namunalarini ham tinglar, ayniqsa Botir Zokirovning Majnuntolini sel bo'lib eshitardi. U shunchaki rok kuylamadi, balki bu janrni maqom bilan uyg'unlashtirdi. Madomiki buni ham anglab yetmadi. Buyuk ammo dahshatli o'xshashlik va so'nggi iltimos. Kamina afg'on qo'shiqchisi Ahmad Zohirning tarjimai holi bilan tanishar ekanman, Davron G'oyipov vafotiga daxldor o'xshashlikka duch keldim. Ahmad Zohir ham mashhur qo'shiqchi bo'lgan, Davron G'oyipov qo'shiqlari kabi uning ham xonishlarini chet ellarda sevib tinglashgan. Qarangki, u avtohalokat tufayli halok bo'lgan. Qolaversa, Ahmad Zohir ham o'zining tavallud kuni hayotdan ko'z yumgan. Vafotidan bir kun oldin Davron G'oyipov shifoxonadan do'stlariga qo'ng'iroq qilgan. "Ertaga 7-oktyabr mening tug'ilgan kunim. Bir somsaxo'rlik qilaylik", dedi. Ulug'bek aka va Yunus aka odatdagidek gap bo'lishi mumkin emas deyishdi. Ertasi kuni shifoxonaga borishsa, hamma u yoqdan bu yoqqa chopib yuribdi. Davronning ahvoli og'irlashib qolgan. Palataga kirishdi. Uning og'ziga sun'iy nafas olish moslamasi o'rnatilgandi. Do'stlar hayron bo'lishdi. "Axir kuni kecha ahvoli yaxshi, ovozi tetik edi-ku?" Davron G'oyipov Ulug'bek Hasanovning qo'lini qismoqchi bo'ldi, ammo holsiz edi. Kuchi yetmadi. Nimadir demoqchi bo'ldi, ammo ayta olmadi. Yig'ladi. Ulug'bek aka taskin berdi. "Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni qo'lga ol." Ming afsuski, yaxshi bo'lmadi. Shifokor aytganidek, peshinga yaqin Davron G'oyipovning ko'zlari manguga yumildi. U sadoqatli do'stlarining qo'lida jon berdi. Yaqinda Ulug'bek Hasanov Xorazmga, Urganchga borib keldi. Marhum do'stining qabrini ziyorat qildi. Birga o'tgan kunlarini esladi. Chuqur qayg'uga botdi. Aynan shu do'stlarining sa'y-harakatlari bilan 15-oktyabr kuni qarshida Davron G'oyipov xotira kechasi o'tkazilishi kutilmoqda. Bundan marhum qo'shiqchining ruhi shod bo'lsa ne ajab. Matn muallifi Anvar Namozov.